mehmonxona xonasidagi hayot na ishlashga na maktabga borish uchun qonuniy haq huquqlarga ega bunday holat oylab davom etmoqda afg'onistonlik qochqinlar jumladan britaniya urdusining tarjimonlari va ularning oila a'zolari britaniyaga jo'natilishi uchun mehmonxonada kutishgan ba'zilar unutilgandek his qilishadi men ular bilan bir safda kurashdim yelkama yelka britaniya hukumatı biz bilan nima qiladi bilmayman ular bizni yillarcha orqaga tashlab qo'yishdi agar orqaga qaytsak biz oldinkidan ham ko'proq xavf ostida qolamiz afg'onistonni tark etishimizdan oldin hayotimiz ellik foiz xavf ostida bo'lsa endi ular 100% foiz xavf ostida uch hafta oldin pokiston hukumatı 1-noyabrdan boshlab barcha noqonuniy muhojirlarni mamlakatdan chiqarilishini aytdi britaniya rejasiga muvofiq pokiston vizalari ko'pchilikning muddati tugagan pokiston hukumati ularga qanday munosabatda bo'lishi savol ostida qolmoqda ayni paytda pokistonda bo'lgan va britaniya kabi vizasi muddati tugagan boshqa yerlarga ko'chib o'tishni kutayotgan shaxslarga nima bo'ladi bizlar ularga yordam berdik ularga zarar bermaymiz va zarar yetkazmoqchi emasmiz biz ular qayerda qolishlarini bilamiz va bizda barcha ro'yxat shunday qilib biz pokiston talqinini eshitdik lekin biz vizasi muddati tugagan va britaniyaga ko'chirilishi kerak bo'lgan odamlar pokistondan haydab chiqarilish xavfi ostida deb o'ylayotgan britaniya hukumatining xavf xatarlarining xulosasini ham ko'rdik britaniya mahkamasida oshkor bo'lgan hujjatlar shuni ko'rsatadiki briton ma'murlari reja bo'yicha ko'plab odamlar birinchi noyabrdan keyin tez tez hibsga olinsa ularga nima bo'lishini bilishmaydi kecha bir necha oydan so'ng birinchi parvoz pokistondan londonga uchdi menda ham turli xil tuyg'u bor ammo britaniya dasturi bo'yicha afg'onlar hali ham qorong'ulikda ekanliklarini aytishadi men hali ham britaniya vizasini olmaganim uchun o'zimdan xavotirdaman shuning uchun ham o'sha parvozlardan birida bo'lish bo'lmasligimni bilmayman britaniya hukumati afg'onlarni britaniyaga olib kelish majburiyatini bajarishda davom etishni aytdi ammo ular pokistondagi minglab odamlar qachon ketishini aytishmagan va shuning uchun hamma intizorda va tashvishda